ma'lumki o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash samaradorligini oshirish to'g'risidagi 701 sonli qarori bilan haftaning har jumasi yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti kuni etib belgilangan shu sababli ham shu kuni toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mazkur yo'nalishdagi ishlar yana kuchaytirilgan tarzda tashkil etilmoqda jumladan bu kuni targ'ibot tadbirlari viloyatning jome masjidlarida diniy ulamolar bilan hamkorlikda o'tkazildi juma namozi bilan o'tkazilgan ma'ruzalarda imom xatiblar muqaddas dinimizda yo'l harakati qoidalari talablari xususida qanday talablar qo'yilganligini qoidani buzish oqibatlari nimalarga olib kelishi mumkinligini misollar yordamida tushuntirishdi Bismillahirrohmanirrohim. rohmanir rohim alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah alloh subhanava taolo qur'oni karimda bani deydi biz inson zotini aziz va mukarram qilib yaratdik deydi quruqlikda bo'lsin suvda bo'lsin alloh taolo insonni aziz va mukarram qilib yaratgan mana shunday insonni alloh taolo aziz qilgan insonni ba'zida insonlar bir birini xorlashligi bir birini tahqirlashligi bir biriga zulm qilishligini dini shariat harom qilgan ba'zida biz haq nohaqlik deymiz mana shunday haq va nohaqlikni bilmaslik zulm qay darajada og'ir gunoh ekanligini bilmagan bugungi kundagi yo'l harakati ishtirokchilarimiz tomonidan ba'zi ba'zi mana shunday zulmlarga uchrayotgan holatlarni bugun guvoh bo'lyapmiz aslida dinimiz mana shu bugungi kunda avto ulovda foydalanishlik to'g'risida nima deyilgan aslida markab alloh taoloni birga bergan bandasiga bir ne'mati payg'ambar alayhissalom ham hadislarda yigit kishini baxti saodati uchta narsada deganlar o'shandan bittasi markabi bo'lsa deganlar markab bu ulov ya'ni minadigan velosipedmidi mototsiklmidi avtoulovmi turli ko'p mana shu berilgan ne'matni endi qadr qiymati va uni rioyasi bo'ladi uni odobi axloqi bo'ladi bugungi kunda hayotda uchrayapti o'zimiz ko'pchilik guvoh bo'lyapmiz mana shu yo'l harakati qonun qoidalariga rioya qilmaslik sababidan bir qancha yosh yaş farzandlarimizga yoshi katta kichiklarga zulm va jabr ko'rilyapti aslida dinimiz bu narsani qoralaydi musulmon odamni qo'lidan tilidan yurish turishidan boshqa inson ozor topmasin deydi vaholanki olloh subhana va taolo insonni aziz qilgan insonni inson tomonidan xorlanishligi naqadar og'ir gunohlikka sabab bo'ladi bugun ota onalar alloh taolo bergan ne'mat boylik ne'mati sababidan farzandlariga hali balog'at yoshiga yetmasdan maktab o'quvchisi bo'la turgan bolalarga avto avtoulovlarni hali ruxsatnoma guvohnoma olmasdan turib berishligi sababdan ham turli jinoyatlar turli gunoh va shunga o'xshagan zulmlar hayotda bugun uchrab turibdi albatta mana shu jabrdiyda insonlarni boshiga tushgan musibatini gunohi ota onalarga boradi chunki payg'ambar alayhissalom hadislarda aytganlar farzand ota onasiga mag'firat rahmat keltirishlik mumkin farzand ota onasiga la'nat va gunoh keltirishligi ham mumkin deganlar shuning uchun balog'at yoshiga yetmagan maktab o'quvchilarini ayni kunda bugun qiziqqonlik qilib ota onasidan yashirincha yoki ota onalarini ruxsati bilan bugun avtoulovlarni minib maktablarga kelishligi yoki maktab ko'cha ko'ylarda e, ayovsiz haydab bugun boshqa bir insonlarga jabrdiyda bo'lishlikka sabab bo'layotganliklarini bugun hayotda guvoh bu bo'lyapmiz o'zlari o'ylab ko'rsinlar o'zlarini mana shunday ko'zlariga nur qalbiga quvonch bo'ladigan farzandlariga biror bir shikast biror bir narsa yetsa o'zlari chiday oladimi bugun mana shu jabr jabrdiydalarni ham hayotini o'zlarini boshlaridan ko'zlaridan o'tkazib ko'rishsin yoki bo'lmasa bu bugun biz insonni hayoti naqadar ulug'dir deymiz alloh taolo qur'oni karimni e bir qancha oyatlarida vala tulqu aydikum iatluka deydi alloh va taolo o'z qo'lingiz bilan o'zingizni halokatga tashlamang deydi musulmon odam inson o'zini qo'li bilan o'zini halokatga tashlamasin deydi bu degani masalan o'sha avtoulovdan foydalanuvchi shafyorlarimiz haydovchilarimiz bugungikuda rioya qilmaslik ya'ni uxlab vaqtida dam ola olmaslik sababidan ko'proq pul ishlash ilinjida ko'proq tezroq manzilga yetib borishlik ilinjida bugun o'sha avto ulovda uxlab qolib yana boshqa insonlarga nafaqat o'zi uz, va o'zgalarga ham tan jarohati va ziyoni zahmat yetizishlikka sababchi bo'lyaptilar vaholanki din shariatimiz ham buni inson o'z uz qo'li bilan o'zini halokatga tashlamasin deyapti o'zini damini olishlik kerak edi istirohatini qilib yo'l qonun qoidalariga rioya qilishlik kerak bo'lgan paytida mana shu ishlarga rioya qilmasligi o'zini tahlikaga o'zini halokatga tashlashlik deydi dini shariatimiz bu ham albatta og'ir gunoh hisoblanadi yoki bo'lmasa bu bugungi kunda olloh va taolo harom qilgan ichkilikni ichib yo'l harakati qonun qoidalarini buzib nafaqat yana o'zi uz, yana o'zgalarga birmas bir qancha bir kishilarga xonavayron bo'lishlikka yosh yosh yo, farzandlarni yetim qolishlikka sababchi bo'lishyapti alloh subhana va taolo huzurida bu qilgan ishlari uchun albatta javob beradilar ne'matni qadriga yetmaslik alloh taolo bergan hayotni qadriga yetmaslikni ham har birini o'ziga yarasha hisob kitob savol javobi bor hadislarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki shoshishlik bu shaytondandir deganlar avtoulovdadir piyodadir yo'lda ketayotgan insonlarni hayotiga zomin bo'lib tezlikni oshirishlik ham bu shaytoniy his tuyg'ulardan biri o'sha belgilangan qonun qoidalarga rioya qilmaslik ham gunoh hisoblanadi birovni haqqi hisoblanadi qizil chiroqqa o'tishlik ham birovni haqqiga xiyonat qilishlik hisoblanadi shuning uchun mana shu bugun qonun qoida yurtimizda joriy qilingan avtotransport vositalarini boshqarishlik jihatidan joriy qilingan qonun qoidalarga rioya qilishlik bu albatta shart kerak bo'lsa farz darajasiga ko'tarilgan chunki inson hayoti jamiyat e, hayoti o'rinda turganligi uchun ham ulamo ikromlarimiz tomonidan bil itfak, mana shu qonun qoidaga rioya qilmaslik gunoh kabialar sirasiga kiritilgan shunday ekan aziz birodarlar bugungi kunda mana shu yosh yosh farzandlarimiz maktablarda maktabga borib kelishlik uchun o'sha piyoda yo'llardan o'tayotgan paytlarda rioya qilmasdan turib ularni hurmatini joyiga qo'ymasdan turib ilm yo'lida yurgan jajji jajji bolalarimizni ham hayotiga zomin bo'layotgan bugun e, o'sha haydovchilarimiz ham guvohi bo'lyapmiz o'zizni farzandingizni o'zizni yaqinlaringizni shu bolajonlarni o'rniga qo'yib ko'ring azizlar shunday ekan bugun e, yo'l qoidasi bu umr foydasi degan bejizga aytilinmagan inson o'zini qadr qiymatini bilib o'zgalarni ham qadr qiymatini bilsa ta alloh taolo uni niyatlariga yaxshi niyatlariga muvofiq aylarkan manmanlikka berilib kibrga berilib g'ururga berilib bugun yosh yosh bolalarimizga moshina avtoulovlarni berib mana shunday turli jinoyatlar turli voqea hodisatlar bo'lishiga sababchi bo'lmaylik alloh taolo aziz vatanimizni tinch qilsin bugun tunni tun demasdan yomg'irli issiq sovuq kunlarda bugun yo'l harakati qonun qoidalarini rioya qilib turibdan xodimlarimiz bor bularni ham hurmatini izzatini o'rniga qo'yib yaxshilik yo'lida o'zimizni hissamizni qo'shaylik ana shundagina alloh subhana va taolo bizdan rozi bo'lar ekan vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh qoidabuzarliklar profilaktikasida bu yo'nalishga alohida e'tibor qaratilishi kelgusida yo'l transport hodisalari sonini kamaytirishga fuqarolarimizning hayoti va mol mulkini muhofaza etishda muhim ahamiyat kasb etadi